Avvalambor assalomu alaykum. Men Andijonda tug'ilganman. Biz bosganda futbolga qiziqishimiz oboddan Ahmadbek uzoq borgan futbolga, futbol liseyiga. Yoshligimdan 2-sinfimdan borganman futbolga. Havaskor futbol ko'p narsa berdi bizga. Katta futbol ham o'ynaganmiz. Katta futboldan nimaga o'ynab ketolmagan shunday kichkina futbol futzalga kirib kelganmiz. Havaskorlar futboli bilan futzalniki farqi bor, ancha katta farq bor. Futzal ishqustunlik bilan zalda anchagina farqi bor bo'linadi. Terma jamoaga endi avvalo Allohdan manimcha shu Bobur komandasi birinchi ligada o'ynab yuribmiz Andijonda komandasida. Shu o'yinlarimizni ko'rib chaqirdi deb o'ylayman. Nimadirimiz yoqqan, shuni chaqirdi. Bu futbolga endi ko'p uydagilarim qarshiligi bo'lgan. Ko'p futbolga nima qilishimni onamni nimasiga qo'shgan. Hammaga qarshi chiqib. Havaskor futbol ham lekin ancha rivojlandi. O'zi oddiy futbol ham ancha rivojlanib ketdi. Havaskor futbol ham endi avvalo buni buyog'i misol o'ynash kerak oliy ligalarda bo'lsa. Havaskorda ham o'ynab turibmiz kam, ko'p emas. Bundan xudo xohlasa Neftchi bilan shartnoma qilganim yo'q, hali endi xudo xohlasa shartnoma qilaman. Chaqirib oldik. Neftchida o'ynaymiz. Endi o'ynash kerak, mehnat qilish kerak. Biz ham misol trofka qilganmiz. Shakir akani qo'lida dublda o'ynaganman. Futzalda o'ynadim birinchi ligada. Harakat qilish kerak Allohdan so'rab. Biz ham kutmaganman, lekin havas qilganman yoshlarga. Nimaga Andijonda yurgan paytimizda bu Navoiy qarshi o'yinga tushganim bo'ldi. Afsus qilganim Turondan Andijonga qaytib kelganim bo'ldi. Katta futboldan. Endi deb futzalga kirib kelgan sabab nasib bo'ldi. Boshqa futbolchilar harakat qilish kerak, o'ynash kerak. Muxlislarga ham katta rahmat aytib qolamiz hammasiga qo'llab-quvvatlagani uchun.